Assalomu alaykum. Bugun qanaqa qilib soha mutaxassislari o'zini bilimini mini blog orqali, bu xoh Telegramda bo'lsin, xoh Instagramda bo'lsin, 100 milliondan 1 milliardgacha monetizatsiya qilish bo'yicha gaplashamiz. Shaxsan o'zim kichkinagina 30 mingtalik blogimda aynan mana shu instrument orqali 500 ming dollardan ortiq daromad qilganman. Bundan tashqari yuzlab o'quvchilar aynan ushbu model orqali 50 ming, 100 ming, 200 ming, 10 minglab zapusklarni amalga oshirishadi va sizlar ham xudo xolasa ushbu darsdan keyin o'zingiz bilimingizni monetizatsiya qilishni o'rganasiz. O'ylamang, hozir siz men katta komanda qilishim kerak, kurs qilishim uchun mingtalab odamga sotishim kerak degan fikr o'tayotgan bo'lsa, bu fikrni to'xtating. Xudo xolasa men sizlarga oson, boshlanishiga 10 ta, 20 ta, 30 talab, undan keyin balki oshirish mumkin bo'lgan strategiyani beraman. Bu sizni mutaxassisligingiz va ishlayotgan joyingizni yoki ishlayotgan loyihalaringizdan chalg'itmagan holatda qo'shimcha daromad manbaini tashkil qilishingizga yordam beradi. Xo'p, ushbu darslar kimlar uchun? Birinchisi soha mutaxassislari. Ingliz tili o'qituvchisi, fitness trener, duradgor, video operator, montajyor, SMM mutaxassis, istalgan soha mutaxassisi bo'lsin, ya'ni o'zini bilimi bor, sohada qanaqadir darajaga erishgan va o'sha darajasini qaysidir insonlarga o'rgatish mumkin bo'lgan inson. Ya'ni siz albatta sohangizdagi nomer 1 inson bo'lishingiz shart emas, yoki eng auditoriyasi katta bo'lgan inson yoki eng ko'p pul topadigan inson bo'lishingiz shart emas. Siz auditoriyada yetarli darajada mutaxassis bo'lishingiz va auditoriyasi hozirda bo'lmasa ham qanaqa qilib auditoriya ham o'rgataman. Keyingisi bu prodyuserlar, ya'ni o'sha soha mutaxassislarini zapusklarni qilmoqchi bo'lgan prodyuserlarga ham to'g'ri keladi, tadbirkorlarga ham to'g'ri keladi va o'sha marketing sohasidagi, media sohasidagi insonlarga ham ushbu darsimiz to'g'ri keladi. Bugun nimalarni ko'rib chiqamiz? Maksimaliy bugun kontentda o'sha go'shtli qilishga harakat qilganman, ya'ni ortiqcha suvlasiz, aniq instrumentlar, aniq qadamlar. Ya'ni ushbu darsdan keyin sizda 19 ta sotuv etaplari bor va o'sha 19 ta etapni o'zingizga qo'llaydigan bo'lsangiz, bemalol birinchi o'sha 100 milliondan boshlab 1 milliardgacha sotuvlaringizni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Bugun sizlar bilan monetizatsiya qilish eng muhim bosqichlarini, samarali sotuv o'sha varonkalarini yo'lga qo'yishi, ya'ni qanaqa sotishni, undan tashqari produkt ishlab chiqishi va o'sha ekspertlar o'zini kursini qilmoqchi bo'lganlar yo'l qo'yadigan xatolarni ham ko'rib chiqamiz. Sizlar bu darsdan keyin webinar qilishingiz yoki 100 talab reels olishingiz, qanaqadir katta rasxod qilishingiz shart emas. O'shaning uchun xotirjam bo'ling, minimal rasxod, minimal vaqt bilan o'zingiz bilimingizni monetizatsiya qilishni boshlasangiz bo'ladi. Statistika bo'yicha bunaqa foydali darslarda 85% insonlar darslarni ko'rib qo'yadi, keyinroq ko'raman deb to'xtatadi. Lekin aksariyat holatlarda qaytib ko'rmaysiz, chunki atrofingizda juda ham ko'p sizni chalg'itadigan narsalar bor va bu darsga qaytib kelmasligingiz mumkin. Lekin o'sha 10-15% ko'rgan insonlar juda ham o'sha baraka topishgan, natijalar qilishni boshlashgan va menga doim o'sha rahmat SMS'larini yozishadi. O'shaning uchun ham bu yarim soat yoki o'sha 1 soatga yaqin muddat siz uchun juda ham foydali bo'lishiga umid qilaman. Va mana shu darsni oxirigacha ko'rganlarga yana maxsus sovg'amiz bor, bonus sovg'amiz bor. Bu ham qo'shimcha plus darslik bo'ladi. 2,5 milliard so'mlik zapusk razbori. Biz Asror Iskandarov bilan bo'lgan zapuskimiz razborni ham qilib beraman. U yerda ham aniq instrumentlar, bu darsda takrorlanmaydigan instrumentlarni bemalol olsangiz bo'ladi. Xo'p, endi men kimman va nimaga meni eshitishlar kerak degan savolga to'xtaladigan bo'lsak, men ismim Humoyun Sobirov, men mediada juda ham mashhur bo'lgan inson emasman, kichkinagina blogim bor, lekin 5 yildan beri marketing bilan shug'ullanib kelaman. Cambridge o'quv markazi, undan tashqari juda ko'plab ta'lim loyihalarida marketolog bo'lib ishlaganman va 3 yildan beri zapusklar bilan shug'ullanib kelamiz. Ya'ni o'sha onlayn maktablar, offlayn maktablar, coachinglar, infoproduktlarni sotuv qilish, ekspertlar bilan ishlab kelamiz. Va 200 dan ortiq bozordagi top mutaxassislar menda o'qishgan va umumiy hisobda 3 million dollardan ortiq aylanma qilganmiz ekspertlarimiz bilan. Sizlar eshitgan yoki tanishingizlar mumkin bo'lgan ekspertlardan Alisher Isayev biznes bo'yicha zapusklarni qilganmiz, Barnom Muqim va IELTS bo'yicha Ma'rifat Jamal, Akmal Abdullayev, Asror Iskandarov, hozir ham Asror aka bilan ishlab kelyapmiz. Undan tashqari Aziz Rahimov va Shahboz aka Dolimov, bularni ham zapusklarni qilganmiz. Bozoridagi o'zini sohasidagi eng top liderlarni har xil sferalarda zapusklarni qilganmiz. O'shaning uchun siz xoh til bo'yicha mutaxassis bo'ling, xoh kasb bo'yicha mutaxassis bo'ling, xoh pul topish bo'yicha istalgan sohada mutaxassis bo'lsangiz, bizda o'sha yo'nalishlarga ham tushadigan instrumentlarimiz bor. Shuning uchun oxirigacha ko'rishingiz kerak bo'ladi. Va o'quvchilar, bozordagi juda ko'p lider o'quvchilar, juda ko'p mana shu sotuvlarni qiladigan, o'z kurslar qiladigan insonlar menda o'qib chiqishgan. Ularda ham masalan mana
Abdulboriy aka, Abduazam Sarvar Zayniddinov, Risolat Umidovna, Asror Iskandarov o'zlari ham o'qiganlar, Nosir To'xtamurodov, Shohjahon Mahmudov juda ko'plab har xil nishalarda zapusklarni qiladigan ekspert va prodyuserlar o'qib, ta'lim olib, zapusklarni qilib kelishyapti va bularga ham hali bir nechalarini sizlarga bo'lishib o'taman. Odamlarda eng katta xato fikrlardan bittasi bu: men o'zimni kursimni qilmoqchi bo'lishim uchun menda katta pul kerak. Ya'ni men misol uchun $10,000, $20,000 bilan kirishim kerak degan fikrlash bor. Aslida bunaqa emas. Ya'ni siz birinchi sotuvlaringiz qilishingiz uchun aytaylik 100 million, 200 million, 300 million atrofida sotuvlarni qilish uchun sizdan deyarli katta mablag' talab qilinmaydi va ikkinchisi bo'lishi mumkin, bu katta menga komanda kerak. Aslida unaqa emas. Meni o'zi aytaylik hozirgi 30 minglik blogimda birinchi 80 minggacha bo'lgan zapuskarimni bitta o'zim qilganman. Ya'ni bor hamma ishni o'zim qilganman, hattoki yordamchiman bo'lmagan. Buni ham sizlarga keyin aytib beraman va undan keyin yordamchi, keyin yana komanda qilib, komandani kattalashtirganman. Boshlang'ich etapda bitta o'zingiz yoki yordamchi bilan birgalikda bemalol amalga oshirsangiz bo'ladi va buni oson yo'lini sizlarga o'rgataman. Va undan tashqari hamma darslarni oldindan yozib olgan bo'lishim kerak, menda qanaqadir production bo'lishi kerak, kamera sotib olgan bo'lishim kerak degan fikrlash ham ko'pchilikda bor. Bu ham sizlarga kerak emas. Ayniqsa birinchi sotuvlarni sizlar darslarni yozib olmagan holatda Zoom formatida, offline formatida bemalol amalga oshirsanglar bo'ladi. Va yana bitta xato fikrlash, bu men sohamda nomer 1 bo'lishim kerak agar men dars o'tishim uchun degan fikrlash bor. Aslida bunaqa emas. Aslida siz dars o'tishingiz uchun siz auditoriyani B nuqtasi bo'lishingiz kerak. Deylik, SMM mutaxassis bo'ladigan bo'lsangiz yoki ingliz tili o'qituvchi bo'ladigan bo'lsangiz, sizda dars o'tishingiz uchun albatta IELTS 9 bo'lishi yoki SMM dan 100 ta proyektingiz bo'lishi shart emas. Siz aytaylik IELTS 7, 7,5 darajasidagi IELTS balingiz bor. O'qitishni bilasiz, muhimi o'quvchilar natijaga olib chiqa olasiz va shuni o'zi yetarli. Va bu albatta general English o'quvchilari uchun yetarli hisoblanadi. Yoki SMM dan 2000 daromad topadigan inson bemalol shogirdlik dasturi qilib, o'sha 0 daromad qiladigan insonni $500, $700 daromadga olib chiqishi mumkin. Shuning uchun ham nomer 1 mutaxassis bo'lish odatda shart bo'lmaydi va hamma ham nomer 1 mutaxassisdan bilim olishni xohlamaydi. O'shaning uchun siz auditoriyangizni, sizni o'sha bo'lajak klientlaringiz, bo'lajak shogirdlaringizni B nuqtasi bo'lsangizgina yetarli. Va juda ko'p vaqt kerak degan fikrlash ham bor. Aslida ko'p vaqt kerak emas. To'g'ri strategiya qilsangiz, to'g'ri ishlarni ketma-ketlik bo'yicha qiladigan bo'lsangiz, sizda 1 oydan 2 oygacha muddat ichida birinchi katta zapuskingizni amalga oshira olasiz va u yog'iga tizim orqali ketma-ket zapusklarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Bizani shu yo'nalishda birinchi zapuskimiz bu barnom qiyma bilan $50,000 zapusk bo'lgan bo'lsa, mana oxirgi zapuskimiz $200,000 dan ortiq zapusk bo'lgan va bu etapma-etap o'sib keladi. O'shaning uchun ham qayta shu ishni shug'ullanib, xatolarni ustida ishlaydigan bo'lsangiz, yaqin orada katta sotuvlarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Go'shtli qismga o'tishni boshlaymiz. Mikroblogda zapusk qilishni ketma-ketligi. Mana sizlarga tayyor qadamlarni qilganman va o'sha qadamlar bo'yicha tayyor instrumentlarni ham qo'lga kiritasizlar va shu bo'yicha o'zingizlarni zapusklarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Unda boshlaymiz mana. Birinchi etap bizda bu aktivlarni analizi. Ya'ni siz mutaxassissiz, sizni tabiiyki aktivlaringiz bor. Siz o'ylashingiz mumkin, meni Instagramim yo'q, meni Telegramim yo'q, Telegramda blogim yo'q deyishingiz ham mumkin. Yoki kimdadir blogi bo'lishi mumkin, 500 ta obunachi, kimdadir 1000 ta obunachi, kimdadir 2000 ta. Kimdadir Instagramda 2000-3000 obunachi bo'lishi mumkin. Kimdadir 100 ming bo'lishi mumkin. Hamma insonda aslida aktivlari bor. Aktivlar bu nafaqat blog, bu sizning tanishlaringiz. Bu sizni oldin o'qigan insonlar. Bu sizdan o'sha maslahat so'rab yurgan insonlar. Bu sizdan potensial mijozlaringiz, gruppalaringiz bo'lishi mumkin. Bularning hammasi bu sizni potensial aktivingiz va potensial mijozingiz hisoblanadi. O'shaning uchun ham bizni birinchi qiladigan ishimiz bu aktivlarni analiz qilish. Bizda Robiya opa degan bitta o'quvchi o'qiganlar, Qo'qonlik tadbirkor ayol va ular mentorство qilganlar. Hech qanaqa Instagramda obunachilar yo'q, Telegramda obunachilar yo'q, tadbirkor ayol, atrofida juda ko'p krugida tadbirkorlar bo'lgan va mentorствоda o'qiganlardan keyin, o'sha mana shu darsdan keyin 9 ta insonga $5,000 dan produktlarni sotganlar. Ya'ni 9 ta ayol tadbirkorga o'zlarining produktlarini $5,000 dan sotganlar va 45 mingga adalariga uy olib berganlar. Menga ko'rsatganlar shu narsani bloksiz. Lekin o'zlarining reputatsiyalari, o'zlarining networking, o'zlarining tanishlarining hisobiga. O'shaning uchun sizda ham tabiiyki eski o'qigan o'quvchilar, guruhlar, communitylar yoki
direktdan yozganlar, produkt so'rab insonlar bor va o'sha insonlarni biz aniqlab ajratib olishimiz kerak va xuddi shunaqa formatda aktivlarini analizini qilishimiz kerak. Obunachimiz soni, storiesdagi axlatimiz, Telegramdagi obunachimiz soni, hattoki Telegramda biz stories qo'yamiz, bilasizlar, to'g'rimi? O'sha kanalni nazarda tutmayman. O'zingizni shaxsiy sahifangizdagi stories axvati. Chunki biz ba'zi holatlarda aynan siz storiesizda axvat orqali ham sotuvlarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Va siz haqingizdagi qanaqadir maqolalar bo'lsa, podkastlar, intervyular bo'lsa, bularni ham zarari yo'q. Misol uchun men o'zim ham har doim podkast, intervyularni juda yaxshi formatda yordam beradi va doimiy qilishga harakat qilaman. Biz bor aktivlarimizni analiz qilganimizdan keyin ikkinchi etap bu raqobatchilar va bozorni analizi. Ya'ni siz deylik o'zingizni produktingizni ishlab chiqmoqchisiz, o'zingizni kursingizni qilmoqchisiz va tabiiyki siz yo'nalishingizda bozorda kimdir bor. Bozorda sizdan oldindagi insonlar bor. Bozorda anchadan beri o'sha kurslarni sotib yurgan, bilimlarni manchester qilib yurgan insonlar bor. Kimdir klub qilgan, kimdir mentorство qilgan, kimdir offline produkt qilgan, kimdir kurs qilgan yoki o'sha har xil formatdagi produktlarni qilgan. Ularni analiz qilishimiz kerak. Bu nimaga kerak desangiz, ular siz potensial qilishingiz mumkin bo'lgan xatolarni qilib bo'lgan va o'zi uchun to'g'ri yo'nalishni tanlagan. Va ularni xatolarni takrorlamasligingiz uchun, auditoriyasi kimligini o'rganishingiz uchun, qaysi instrumentlar orqali sotishini, produkt qanaqaligini, kimlar uchun va natijalar qanaqaligini bilishingiz uchun siz albatta raqobatchilarni analizini qilishingiz kerak. 5 ta o'zingiz yo'nalishingizdagi raqobatchini olasiz. Misol uchun, deylik ingliz tili o'qituvchisiz, o'z yo'nalishingizdagi 5 ta top ingliz tili bo'yicha dars beradigan insonlar. Ularni auditoriyasini analiz qilasiz, qanaqa sotishyapti, Instagramda obunachisiz qancha, storiesga nima yuritishadi, Telegramda qanaqa blog yuritishadi, hammasini analiz qilasiz. Narxlari necha pul produktini, offeri qanaqa, telefon qilib ko'rsangiz ham bo'ladi. Bu orqali siz o'zingiz produktingizni ishlab chiqishingizga katta yordam beradi. Va bozor analizi. Deylik O'zbekistonda siz yo'nalishingizda o'sha kurslarni qiladigan insonlar yo'q bo'lsa, muammosi yo'q. Chunki bizani bozor juda ham bo'sh, hali juda ko'plab yo'nalishlarda kuchli produktlar, kurslar yo'q. O'shani hisobiga siz rus bozorini yoki SNG bozorini yoki aytaylik amerikanskiy bozorlarni analiz qilib, birinchilardan bo'lib qaysi produktlarni qilishingiz mumkin. Shuni hisobiga internetga yozasiz, ChatGPT bilan maslahatlashasiz. Men sizlarga o'rgataman, AI orqali qanaqa qilib ishlarni tezroq qilish bo'yicha ham maslahatlarni berib o'tib ketaman ushbu darsda. Va ularning voronkasi, narxlari, offerlari, ya'ni takliflari qanaqa? Necha oylik produkt, qanaqa formatda berishyapti, natijalari, ya'ni qanaqa natijaga olib chiqishyapti, trafik kanallari, progress ham sizlarga tushuntiraman va e'tirozlar bilan qanaqa ishlaydi. Bularni hammasini analiz qilgan holatda keyingi etapga o'tasiz. Keyingi etap o'zingizni produktingizni prototipini ishlab chiqish, ya'ni xom variantini ishlab chiqish. Siz bu etapda produktingiz Adan Yagacha har bitta qadami, prezentatsiyalar, video darsliklarni yozishingiz shart emas. Bu etapda siz produktingiz kimlar uchun, qaysi auditoriya uchun, u nima muammolarga yechim beradi auditoriyani va qanaqa natijaga chiqadi, ya'ni produktingiz o'qigandan keyin potensial mijoz qanaqa natijaga chiqadi. U boshlang'ich daromad topadimi, u qanaqadir sohani o'rganadimi, til o'rganadimi, matematika o'rganadimi, B nuqtasini aniqlaysiz va ketma-ket qaysi yo'l orqali u insonni natijaga olib chiqasiz. Aytaylik, mobilografiya produkti bo'lsa, sizda mobilografiyadagi qadamlarni aniqlaysiz. Bu syomka qilishni o'rgatish, montaj qilishni o'rgatish, qaysi programmalar orqali qilishni o'rgatish, xizmatini sotishni o'rgatish. Va shu orqali 3 ta etap bo'ladi va endi u yog'iga qanaqa modullar borligini tayyorlab chiqasiz va keyinchalik siz produktingiz ichkari qismini to'ldirsangiz bo'ladi. Ya'ni boshidan siz ideal qila olmaysiz va qilishingiz kerak emas. Chunki produkt boshlangandan keyin etap-etap yaxshilab, uni ustida ishlab mukammal holatga olib kelsangiz bo'ladi. Boshlang'ich etapi sizda prototip bo'lishi kerak. Va albatta produktingiz offeri, ya'ni taklifingiz ustida ishlashingiz kerak. Ya'ni siz berayotgan produkt, siz ishlab chiqayotgan produktni taklifi eng muhim. Deylik, ingliz tilida tabiiy hamma biladi. Ingliz tilini o'rganasan, IELTS olasan va universitetga kirasan. Yoki mobilografiyani o'rganasan, mobilografiya orqali misol uchun birinchi $500 daromadni topasan. SMM o'rganasan, SMM orqali daromadni topasan. Bizda shunaqa yo'nalishlar bo'lgan o'quvchilarda. Misol uchun Azimjon degan o'quvchim pediatrlik yo'nalishi bo'yicha zapus qilgan va pediatr bilan birgalikda $30,000 ga zapus qilgan. Pediatr bu insonni, yosh bolalarni sog'lig'iga javob beradigan inson. Qanaqa deysizmi? U pediatr bilan kelishgan, O'zbekistondagi kuchli pediatr, auditoriyasi bor va klientlari juda ham ko'p o'chirtda turadi. Endi ular o'ylashgan, bo'ldi, biz produkt qilamiz, ota-onalar uchun qanaqa qilib o'sha
6 oydan boshlab 2 yoshgacha bo'lgan farzandlari bor bo'lgan onalar bu produktni o'qiydi. O'qigandan keyin boshlang'ich tibbiy yordam ko'rsata oladi. Farzandida bo'layotgan muammolarni o'zi topa oladi. Shamollash bo'lsin, istalgan muammolarni topgandan keyin o'zi birinchi yordam bera oladi. 90% holatda pediatrga borish hojati qolmaydi. Endi 10% holatda tabiiy, agar qanaqadir muammo bo'lsa, jiddiyroq muammo bo'lsa yoki yiqilib tushsa, shunga o'xshagan narsa bo'lsa, olib boradi doktorga. Lekin ba'ziviy narsalarni uy sharoiti o'zi farzandini parvarish qila oladi va bu zo'r produkt. Onalar uchun ham zo'r, o'sha dars o'tayotgan inson uchun ham zo'r va prodyuser uchun ham zo'r. Hamma joyda bular win-win bo'ladi. Xuddi shunaqa kerak bo'lsa xina qo'yish, ya'ni tasavvur qilinglar, Ramazon oyida xina qo'yish bo'yicha produktlar qilingan, to'g'ri, katta sotuvlar bo'lmagan, ya'ni 20 million 30 million atrofida sotuv bo'lgan bo'lishi mumkin. Juda ham kichkina yo'nalish va shunda ham zapusklar bo'lgan. Aytmoqchi bo'lganim, siz istalgan sohani ekspertimisiz va siz sohangiz odamlarga qiymat keltiradimi, odamlarga foyda olib kela olasizmi, produktingizni qilsangiz bo'ladi. Keyingi qism bu albatta auditoriya analizi. Endi biz Kazdef degan instrument bor. Kazdef instrumentini siz o'sha internetdan qidirib ko'rsangiz ham bo'ladi. Bu qanaqa? Oddiy tilda tushuntirib beraman. Potensial mijozlaringiz. Misol uchun siz deylik qaysidir soha mutaxassisiz, deylik mobilografsiz. O'zingiz yo'nalishingizdagi kimlar sizning potensial mijozingiz? 15 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan bolalar yoki uy bekalari yoki studentlar. O'sha segmentlarni aniqlaysiz, qaysi auditoriyaligini va har bitta auditoriya bilan 10 ta odam bilan gaplashasiz. Nima og'riqlari bor, qanaqa e'tirozlari bor, nima xohishlari bor, shularni aniqlaysiz. Savollar bor, u savollarning ketma-ketligi bo'yicha gaplashib va ulardan siz insightlarni olasiz. Maksimalniy ulardan insightlarni olganingizdan keyin siz produktingizni va auditoriyangizni yaxshi bilganingizdan keyin ikkalasini most qilasiz. Ba'zi holatlar bo'ladi, kurslar yaxshi sotilmaydi. Nimaga desangiz, auditoriya mos emas. Ya'ni noto'g'ri auditoriya kurs sotib qo'yish mumkin yoki auditoriyani og'riqlarini bilmagan holatda, auditoriyani xohishlarini bilmagan holatda produktingizni taklif qiladigan bo'lsangiz, buni ham sotish ehtimoli qiyin bo'ladi. O'shaning uchun bizda Kazdef instrumenti bor va bu juda ham muhim bo'lgan instrumentlardan bittasi. Kazdef instrumentdan keyin sizda produktingiz narxini aniq qo'ya olasiz. Produktingizni offerlarini aniqlay olasiz. Talab bormi yo'qmi, uni ham aniqlay olasiz va sotishni ham boshlasangiz bo'ladi Kazdef o'zidan. Keyingi qism bu blogingiz upakovkasini qilasiz. Ya'ni sizda xoh Telegram kanal bo'lsin, xoh Instagramda akkauntingiz bo'lsin, blogingizni upakovkasi, ya'ni yangi kirgan auditoriya sizni blogingizni ko'rib, demak bu inson mutaxassis ekan. Demak bu sohada mana bunaqa natijalari bor ekan degan ma'lumot olish uchun farqi yo'q. 1000 ta obunachingiz bo'lsin, 2000 ta, 3000 ta obunachingiz bo'lsin, blogingiz upakovkasini qilib qo'yasiz va shu blogingiz orqali yangi kirgan auditoriya siz mutaxassisligingizni, kimligingizni bilib olishi mumkin. Bu yerda o'sha highlightslar, postlar, o'zingiz blogingiz haqida 9 ta, 10 ta post bo'lishi ham yetarli. Bio qismida o'zingizni kimligingizni yozib qo'yishingiz kerak va o'sha muhim bo'lgan qadamlarni to'ldirib qo'yasiz. Keyingi qadam, agar sizda auditoriya yo'q bo'ladigan bo'lsa, auditoriya olib kirish. Agar auditoriya juda ham kam bo'lsa, auditoriyani sal ko'paytirish. Yetarli bo'lsa, unda muammosi yo'q. Auditoriya olib kirish qaysi instrumentlar bor? Birinchisi bu Reels, lekin men misol uchun o'zim Reelsdan trafik olib kirmayman. Siz agar ishlaydigan bo'lsa, sizga Reels muammosi yo'q, olib kirsangiz bo'ladi. Lekin Telegram kanal orqali reklama sotib olish yoki target orqali trafik olib kirish juda ham hozirgi kunda arzon. Bu deylik $100 ga bemalol 1000 ta obunachi olib kirsangiz bo'ladi o'rtacha holatda va shu orqali 2-3 mingta yangi auditoriyani jalb qila olishingiz mumkin. Buni bitta yo'llardan biri lead magnet, ya'ni men sizlar ko'rayotgan o'zingizlarning yo'nalishlar bo'yicha darslik yozasizlar. Bu darslikni sizlar targetda yoki o'sha qaysidir reklama kanallarida aylantirasizlar. Shu orqali sizga yangi auditoriya qo'shiladi va ularga keyin produktingizni sotishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun auditoriyani agar qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi, lekin birinchi sotuvlarni qilish uchun 2-3 mingta auditoriyani o'zi ham yetarli bo'ladi. Keyingi qism bu sotuv voronkasi. Ya'ni qaysi usullar orqali sotish gaplashamiz. Bir necha sotuv varonkalari bor. Men sizlarga hozir mana 11 ta sotuv etaplarini aytaman va deylik siz 20 ta odam yig'moqchi bo'lsangiz, har bitta etapda 2 ta odamga sotadigan bo'lsangiz ham bemalol 20 ta odam yig'a olasiz. Biz o'zimiz hammasini ishlatganmiz qaysidir zapusklarimizda. Bittasini qaysidir zapusklarimizda, 5 tasini qaysidirlarda 10 tasini ishlatganmiz. Qancha ko'pini ishlatadigan bo'lsangiz, shuncha sotuvingiz ko'proq bo'lish ehtimoli bo'ladi. Xo'p, birinchi etap bu tanishlar. Ya'ni siz o'zingiz produktingizni tanishlarga taklif qilishingiz. Ya'ni bu bo'lishi mumkin sizni
biladigan insonlar, shogirdlar, bu kursdoshlar yoki siz tanish umuman sizdan oldin maslahat so'rab yurgan insonlar bo'lishi mumkin produktingiz. Ya'ni men o'zim ham bu instrumentni ishlataman. Juda ko'p tanish insonlarim xuddi shu orqali meni produktimni o'qishgan. Men aytaman, aytaylik Abdulloh, siz mana shu IT yo'nalishi bo'yicha mutaxassissiz va sizga mana shu produkt to'g'ri keladi deb o'ylayman, chunki siz o'zingiz produktingizni qilmoqchisiz, mana klub qilyapsiz va shu orqali kelsangiz bo'ladi deb taklif beraman va narxlarini aytaman. 90% holatlarda misol uchun tanishlar yo'q demaydi, rostdan keladi, chunki unga foydaliligini men keltirib beraman. Va juda ko'p tanishlar, mana misol uchun Risolat Umidovna tanish orqali kelganlar, o'qiganlar va $80,000 zapus qilganlar. Abdulloh Hikmatov tanish, u ham yaqin do'stimiz bo'lgan, kelganlar, o'qib zapus qilganlar, ular ham misol uchun katta zapusni amalga oshiryaptilar. Undan tashqari mana Sarvar aka Zayniddinov, ular ham tanishlar, yozilganlar, qo'shilganlar. Ya'ni tanishlar yozilish ehtimol baland, chunki sizni mutaxassisligingizni ham biladi, sizni kuchli ekspertligingizni, keyslarni ham biladi va o'ylab o'tirmasdan yozilishi mumkin, agar siz qiymatini ko'rsatib bera olsangiz. Keyingisi bu direct, ya'ni sizdan so'rab yozayotgan insonlar, siz bilan gaplashgan insonlar, Telegramdan, Instagramdan produktingiz bormi, kursingiz bormi, qachon ochasiz deb yozgan insonlar hammamizda ko'p. Ya'ni aksariyat insonlar shogird olasizmi, o'rgatasizmi degan insonlar ko'p va tabiiy bular juda ham potensial mijozlar va bularga qayta aloqaga chiqish, yozish. Men shogirdlik dasturi qilyapman, men produkt ishlab chiqyapman. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, kontaktingizni qoldiring, siz bilan gaplashamiz. Shu orqali o'zingiz aloqaga chiqishingiz mumkin va produktingizni bemalol sotishingiz mumkin. Mana shu instrumentni men mentorstvodagi o'quvchilarimga aytganimdan keyin bir kunning ichida, ya'ni men bu instrument aytdim va 2 soatdan keyin menga skrinshot kelyapti. Buni o'sha montajga qo'shib qo'yamiz. Mana shu instrumentni aytganingizdan keyin ishlatdim. Ishlatganimdan keyin 6 ta sotuv bo'ldi, deyapti. Ya'ni 6 ta sotuv bitta o'sha direct orqali. Va bu juda ham zo'r instrument. Va oxirgi sizga yozganlar, kommentariyadan yozgan, Telegramdan yozgan insonlarga o'zingiz aloqaga chiqish. Produkt qilyapman yaqin orada, shunaqa mentorlik yoki kurs, shunaqa formatda bo'ladi, chegaralangan odam bo'ladi va qiziq bo'ladigan bo'lsa siz bilan gaplashamiz. Va Kazdev orqali ham sotuvni amalga oshirsangiz bo'ladi. Ya'ni Kazdevdan qiziqish bildirgan odamlar, Kazdevdan kursingizga qiziqmoqchi bo'lgan odamlarga ham produktingizni taklif qilsangiz va u yerda ham sotuvni amalga oshirsangiz bo'ladi. Va keyingisi diagnostikaga kelganlar. Sizdan konsultatsiya so'raganlar, sizdan qanaqadir savollar so'raganlar va o'sha qiziqish bildirib, kursingizga qiziqish bildirib, birga bir sazon qilgan yoki telefonda gaplashgan odamlarga ham produktingizni to'liq tushuntirgan holatda sotuvingizni amalga oshirsangiz bo'ladi. Aslida diagnostikani o'zi ham juda katta tema va bu yerdan ham yaxshi yuqori konversiya amalga oshirsa bo'ladi. Hozir bu so'zlar, bu terminlar sizga balki qiyinroq tuyulayotgan bo'lishi mumkin. Aslida bitta tushunib olganingizdan keyin bu narsalarning hammasi oson va bemalol qilish mumkin. Chunki siz soha mutaxassisiz. Siz sohangizni o'rganishingiz uchun yillab sarflagansiz. Siz sohangizda shu natijaga chiqishingiz uchun bir necha, aytaylik, 10 yillab vaqtingiz ketgan bo'lishi mumkin va bu instrumentlarni ham men o'ylaymanki, tez muddatda o'zlashtirib, daromadingizni oshirishga hissa qo'shadigan instrument sifatida foydalansangiz bo'ladi. Keyingisi bu lead magnet. Boya aytganimdek, o'zingiz yo'nalishingizda foydali darslik olasiz, xuddi men sizlarga berayotgandek darslik, o'tdan foyda berasiz odamlarga, o'rgatasiz va shu orqali potensial sizning klientlaringiz, potensial o'quvchilaringizni produktingizga jalb qilsangiz, tortsangiz bo'ladi. Bu yerda bitta narsani tushunish kerak. Siz o'zingiz kursingizni qilyapsiz, shogirdlik dasturingizni qilyapsiz yoki mentorstvoingizni qilyapsiz, siz qanaqadir odamlardan aldab pul olmayapsiz. Siz odamlarga bilim beryapsiz, odamlarga o'rgatyapsiz, odamlarni daromadga olib chiqishingiz mumkin, kasb o'rgatishingiz mumkin, hayotini yaxshilashingiz mumkin o'zingizni mutaxassisligingiz orqali. Va nima uchun bundan uyalish kerak? Nima uchun bu narsani qilmaslik kerak? O'shaning uchun ham mana qilayotgan ishdan hech qachon noto'g'ri qilyapman-ku yoki nimaga bunaqa instrument ishlataman, nimaga sotishim kerak degan narsa bo'lmasligi kerak va sotishdan hech qachon uyalmaslik kerak. Masalan, bitta zo'r lifehack aytaymi? Bu lifehack emas, bu qoida desa ham bo'ladi. Zapuskladagi odamlar sizdan aksariyat holatda mutaxassisligingiz uchun sota olmaydi. Odamlar sizdan shaxsiyat, siz qanchalik kuchli insonsiz, qadriyatlaringiz qanaqa, qarashlaringiz qanaqa, fikrlashingiz qanaqa, shu uchun sizdan produkt sotib oladi. Ekspertlik bo'lishi shart. Ya'ni deylik, ikkita mutaxassis bor, ikkalasi ham IELTS 7 yoki ikkalasi ham videograf yaxshi daromad topadi. Kim inson sifatida yoqsa, odamlar o'shanga borishadi.
O'shaning uchun har bitta mutaxassisni unikal tarafi bor, har bitta mutaxassisni qarashlari bor, o'zini qadriyatlari bor va o'zini potensial auditoriyasi bor. Misol uchun, men hammaga yoqolmayman, siz ham hammaga yoqolmaysiz, lekin sizni ham yoqtiradigan qanchadir inson bor va sizni raqobatchingizni ham yoqtiradigan qanchadir inson bor. O'shaning uchun hammamiz unikalmiz va shuning uchun ham hammamiz o'zimiz produktlarimizni sota olamiz. Siz referalga kimgadir aytayotganingizda yoki direktdan yozgan insonlar yoki tanishlaringizga produktingizni taklif qilayotganda, voy, men endi shu narsani yozishim kerakmi, uyalish yoki qanaqadir o'zingizni pastroq sanash bo'lmasligi kerak, chunki siz u odam uchun kerakli narsani tavsiya qilyapsiz va tasavvur qiling, sizga qaysidir inson keldida yaxshi narsani tavsiya qilsa, siz undan xursand bo'lasiz va buni to'g'ri qabul qilasiz. Xuddi shunaqa siz yozayotganingizda iltimos menga yozil yoki iltimos degan narsa emas, prosta men produkt qilyapman. Qiziqish bo'lsa ro'yxatdan o'tsang bo'ladi va sen bilan gaplashaman degan ma'noda o'sha pozitsiyangizni bildirishingiz kerak va shu orqali fikringizni yetkazib bersangiz bo'ladi. Bu instrumentlarning hammasi ishlaydi. Biz hammasini ishlatib ko'rganmiz, o'quvchilarimiz ishlatib ko'rgan va sizlarga ham ishlaydiganlarni aytyapman. Misol uchun tanishlarni aytib berdim. Robiya opa, undan tashqari men o'zim ham ishlataman, juda ko'p shogirdlarga aytaman, ular ham ishlatishadi. Direktdan, misol uchun mana Sarvar aka Zayniddinov bularning keyslarida o'sha birga bir suhbat qilgan insonlarga keyin direktdan aloqaga chiqilgan, gaplashilgan produkt taklif qilish orqali 30 minglik sotuv qilganlar. Undan tashqari, misol uchun Kazdef orqali men oxirgi o'sha zapuskimda Kazdef orqali 20 ming dollardan ortiqroq bo'lgan summali sotuvlarni amalga oshirdim. Aynan Kazdef o'zi orqali. Diagnostika orqali sotuvda biz misol uchun o'zimiz Asror Iskandarov produktlarini, qimmat produktlarini shu instrument orqali sotamiz. Auditoriya keladi, ular bilan diagnostika qilinadi va oxirida produkt taklif qilinadi. Yoki mana Risolat Umidovni oxirgi potoklarimizdan birida o'qigan mutaxassis auditoriyalar katta bo'lishiga qaramasdan o'sha qimmatroq bo'lgan produktlarni diagnostika orqali filtrdan o'tkazib sotganlar va oxirgi sotuv taxminan 50 ming dollardan ortiq bo'ldi. Keyingi instrument eng effektiv instrumentlardan bittasi, ya'ni 100 dollar pul sarflasangiz, srazu uni chiqarish mumkin bo'lgan instrument bu lead magnet. Lead magnet instrumentini o'zimiz har doim ishlatamiz, juda katta yordam bergan. Bizga lead magnet o'zi 2025-yilda 2 milliarddan oshiq summali sotuvlarni amalga oshirib berdi. Va mana Nosir kesini oladigan bo'lsak, Reels bo'yicha produkt qildi va lead magnet orqali sotuvdan umumiy hisobda adashmasam 300 milliondan ortiq sotuvlarni amalga oshirdi. Va predzapisni deyarli hamma o'quvchilar qiladi. Mohir aka degan o'quvchim bor. Ular Telegram kanalida zapus qiladi. Ustozlar uchun produktlari bor, faqat auditoriya Telegram kanalida. Va o'sha predzapis instrumenti, Kazdef instrument orqali oxirgi sotuvlari 200 milliondan oshiq sotuvlarni amalga oshirdi, faqatgina Telegram kanalida o'zida. Webinarni misol uchun o'sha Asror aka, Barnom Muqim va Alisher Isayev, Shahid Olimov hamma ekspertlarimizni ishlatganmiz va bu ham albatta ishlaydigan etap. Agar sizda auditoriya katta bo'lsa va masshtabli sotuvni reja qilayotgan bo'lsangiz, webinar ishlatsangiz bo'ladi. Kichkinaroq bloglarda webinar shart emas. Blogda sotuv ochishni bu hamma ishlatsa bo'ladi va juda ko'p yordam beradi. Xuddi shunaqa formatda sotuvlarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Keyingi qism bu progress. Progress degani bu auditoriyani qizdirish degani. Aniq yomon aldash degani emas yoki qanaqadir auditoriyaga yolg'on narsa berish degani emas, bu sizga kelgan auditoriyani qizdirish. Bu qanaqa bo'ladi? Siz o'sha yig'ilgan auditoriyaga o'zingizning кейslaringiz, natijalaringiz maqtanmagan holatda ochiqchasiga ko'rsatib bersangiz bo'ladi. O'quvchilaringiz bo'lsa natijalari, nima ish qilishingiz, ishingizdagi imkoniyatlar, siz ishingizni o'rgansa yoki o'sha sizni sohangizni o'rganadigan bo'lsa nimalarga erishishi, shular bo'yicha o'rgansa bo'ladi bemalol. Va aytayman, sizlarga mana shu etapda bitta bonus taklif qilaman, beraman. O'zi bu rejada yo'q edi, bolalarga aytib qo'yaman. Bir haftalik progress rejasini berishadi. Shablon formatda mana shu joygacha ko'rganlar uchun bir haftalik bonus rejasini berishadi. Bu yerda sizda ketma-ketlikda dushanba kuni nima chiqarish kerak, seshanba kuni, chorshanba kuni, payshanba kuni hammasi olasiz. U yerda siz shaxsiyatingizni ham ochasiz, ekspertligingizni ham ochasiz va кейslaringizni ochasiz. Auditoriya qiziydi, auditoriya sizdan sotib olish xohlaydi produktingizni, o'rganish xohlaydi va sizni produktingizga yoziladi. Shu orqali biza progress amalga oshirsangiz bo'ladi. Mana bu yerda, misol uchun progress o'zim qanaqa qilaman, skrinshotlarni ko'rsanglar bo'ladi. Auditoriyani analiz qildingiz, produktingizni ishlab chiqdingiz, sotuv varonkalarini to'g'ri yo'lga qo'ydingiz, kalendarni tuzdingiz, progress amalga oshirdingiz, sotdingiz. Aslini olganda bu juda oson tuyulishi mumkin, lekin buning ichida albatta o'ziga yarasha mehnat yotibdi va
quyidagi xatolarni sizlarga keltiraman. Ushbu xatolar orqali siz sotuvlaringiz kamroq bo'lishiga yoki boshlamasligingizga yoki sota olmasligingiz mumkin. O'shaning uchun mana shu xatolarga ehtiyot bo'lishingiz kerak. Birinchisi, siz uchun eng zo'r instrumentlardan bittasi bu blog. Ya'ni bu xoh Instagramda bo'lsin, xoh Telegramda, xoh YouTube'da bo'lsin, maqsadli auditoriya yig'ish va ularni doimiy blog yuritib borish. O'zingiz fikrlaringiz va o'sha ekspertlik bo'yicha kontentlar, qarashlaringiz istalgan sohada bo'lishidan qat'iy nazar blog yuritish bu doimiy sizga yangi potok, yangi auditoriyani jalb qilishga yordam beradi va auditoriya doimiy qizib turadi va doimiy sotuvlarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Ikkinchisi bu trafikka pul ajratmaslik. Birinchi sotuvni amalga oshirdingiz. Deylik siz 20 minglik sotuv qildingiz, 30 minglik sotuv qildingiz yoki 100 minglik sotuv qildingiz, albatta trafik uchun keyin pul sarflash kerak. Bizning holatimizda har doim 20% pulni trafikka ajratamiz. Misol uchun 100 minglik sotuv bo'lgan bo'lsa va uni rasxodlarga chiqib ketadi. Misol uchun 20 ming, 30 ming atrofida qolgan summadan o'sha 20%ni trafik uchun, reklama uchun, bu blogerlardan reklama olish mumkin, influencerlardan, Target, Telegram umumiy reklama uchun sarflanadi va bu sizga doimiy o'sishingizga yordam beradi. Misol uchun meni o'zimni birinchi marta qilgan zapuskim 15 minglik bo'lgan. Marketing bo'yicha produkt qilganman. Keyin eng oxirgisi misol uchun 2 milliardga yaqin summali bo'ldi. Ya'ni bu o'sish uchun siz doimiy blogingizga trafikka investitsiya qilishingiz kerak bo'ladi va sotishga uyalmaslik. Siz aytganimdek, mutaxassissiz, siz o'rgata olasizmi bitta insonni A nuqtadan B nuqtaga olib chiqa olasizmi? Nima uchun sotishga uyalishingiz kerak? Uyalmasdan bemalol sotishni boshlashingiz kerak. Keyingisi, produktni ishlab chiqqaningizdan keyin, birinchi sotuvlarni amalga oshirganingizdan keyin endi produktga pul sarflashingiz kerak. Kurator olish, darslarni yozish, yaxshi joylar aytaylik qilishingiz mumkin. Bu qachon siz darslarni o'sha o'tishni boshlaganingizdan keyin produktingizga ham albatta pul sarflashingiz kerak bo'ladi. Va reja bo'yicha yurmaslik. Har doim plan bo'lish kerak, har doim deadline bo'lish kerak, o'sha deadline bo'yicha yurish kerak. Bo'lmasam siz boshlashingiz kechikib ketadi, yetarli darajada sotuvlarni amalga oshira olmaysiz. Va kurs uchun fokus qaratmaslik. Sotish bu bitta etap. Ya'ni, misol uchun, to'g'risini aytaman, men uchun sotish eng osoni. Men uchun juda ham qisqa ish va tez amalga oshirish mumkin bo'lgan ish, lekin natija erishish bu muddat talab qiladi, sizdan mehnat talab qiladi. O'shaning uchun ham, misol uchun 80% energiya, 80% resurs bu produktni o'quvchini natijaga olib chiqishga ketadi. Misol uchun 20% bu sotishga. Produktingizda, o'sha kursingizda o'quvchi natijaga chiqishi bu ko'proq odamlar sotib olishiga yordam beradi. O'shaning uchun ham produktga natijaga chiqishiga e'tibor qaratish kerak bo'ladi. Yana bitta xato bu son uchun harakat qilish sifatga emas. Bu nima degani? Misol uchun siz deylik auditoriyangiz kam va узкий nishada mutaxassissiz. 20-30 talab odamga $100 produkt emas. Misol uchun ikkita odamga $1000 produkt sotsangiz bo'ladi yoki $500, $2000, $3000. Shunaqa produktlar bor bozorda, O'zbekiston bozori tadbirkorlar uchun $30,000 sotilinadi. Ya'ni $30,000 misol uchun 1 yil davomida 30 ta 40 talab insonlar produkt sotib olib o'qishadi. Ya'ni sizni gap bu yerda narxi necha pul qilishdan emas, qancha o'zini oqlaydi. Misol uchun o'shaning uchun ham ba'zi holatlarda ayniqsa kam odamga sotayotgan bo'lsangiz, qimmatroqdan individual ishlash imkoniyati bo'lgan produkt qilish kerak va natijaga olib chiqish kerak bo'ladi. Keyingisi bu o'sha shaxsiy invitelarni qilmaslik, o'zingiz invitelarni qilib taklif bildirishingiz kerak. Perfeksionist bo'lmasligingiz kerak. Ya'ni hammasini ideal qilib boshlayman, hammasini zo'r qilib boshlayman degan insonlar odatda boshlamaydi. O'shaning uchun boshlaysiz, harakat qilasiz, yo'lda etap-etap yaxshilab boraverasiz. Etap-etap hamma etap yaxshilaysiz. Boshida 10 ta odamga sotasiz, keyin 30 ta, keyin 50 ta, keyin 100 ta shunaqa qilib ketaverasiz. Biz misol uchun eng ko'pi bilan 600-700 talab insonlar bitta paytda o'qishgan. Ingliz tili bo'yicha produktimizda 98% inson oxirigacha yetib borgan. Tasavvur qilishingiz uchun bu juda katta natija. Bu hattoki offline formatlarda ham erishish qiyin bo'lgan natija bo'lgan. O'shaning uchun ham produktga, o'sha trafikka har doim investitsiya qilish, har doim o'sib borish bu sizga uzoq muddatda katta daromad kelish imkoniyatini beradi. Keyingisi, o'quvchilarni filtrlab olish. Hamma odamni olmasligi kerak. To'g'ri kelgan odam olmasligi kerak. Albatta, tabiiy sizda filtr bo'lishi kerak. Misol uchun, deylik siz stomatologiya bo'yicha mentorство qilmoqchi bo'lsangiz, deylik siz kim olasiz? Tabiiyki stomatologiya bo'yicha o'qigan odamni olasiz va qimmatroq chek bo'ladi va u inson natijaga olib chiqishingiz osonroq bo'ladi. Lekin 0 insonni stomatolog qilish uchun albatta katta muddat kerak. O'shaning uchun ham filtr bo'lish kerak istalgan sohada. Ya'ni kirish qismi bo'lish kerak. Va to'lov kalendari, ya'ni o'quvchilarga bo'lib turish imkoniyatini qilib berishingiz mumkin, 2 ga 3 ga yoki qaysidir produktingizda bo'lishi mumkin.
natija qilsang keyin qanchadir qismini to'laysan degan offerlar ham bo'lishi mumkin. Bu o'zingizdan kelib chiqib turib amalga oshirasiz va doimiy yangi instrumentlarni, sotuv voronkalarini ishlatishingiz kerak bo'ladi. Bu ham eng katta xato. Oldinlari kurs sotish oson bo'lgan, produkt sotish oson bo'lgan. Shunchaki targetga video qo'yib, webinar kanaliga yig'ib, webinar o'tib, misol uchun mutaxassis bo'lmagan insonlar ham produktini sotishgan. Lekin hozir kelib bunaqa instrument ishlamaydi. Hozir kelib, agar siz produktni ishlamasangiz, to'g'ri yo'nalishda qilmasangiz va kuchli produkt qilmaydigan bo'lsangiz, sotishingiz qiyin bo'ladi va albatta yangi instrumentlarni doimiy ishlatishingiz kerak bo'ladi. Albatta yarim soat, 1 soat ichida men butun boshli zapuskni sizlarga o'rgatib bera olmayman va uni ichiga ham, misol uchun kirishga yetarli vaqt bo'lmaydi va men sizlarga misol uchun taklif berishim mumkin bo'lgan narsa. Men endi buni qanaqa qilaman? Qanaqa men kastevod qilishim kerak? Qanaqa men raqobatchilar analizini qilaman? Qanaqa progress qilaman degan ichiga chuqur kirmoqchi bo'lsangiz va jiddiy qarayotgan bo'lsangiz, men misol uchun o'zimning produktimni, o'zimning mentorligimni sizlarga taklif qilishim mumkin. Bu mentorlik kimlar uchun? Birinchi o'rinda bu ekspertlar, ya'ni soha mutaxassisi, aytganimdek istalgan soha mutaxassisi va o'sha sohada qanaqadir darajaga chiqqan va u sohada kimgadir o'rgatish mumkin bo'lgan insonlarga to'g'ri keladi va misol uchun ushbu inson o'zini qilayotgan ishidan tashqari plus qo'shimcha shogirdlik, mentorlik, kurs qilib daromadini bir necha barobargacha misol uchun o'stirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ikkinchisi bu prodyuserlar. Endi bu yerda prodyuserlar qanchalik ko'radi yo bilmayman. O'sha zapusklar bilan shug'ullanadigan prodyuserlarga to'g'ri keladi va yangilar, ya'ni mana shu sohaga kirmoqchi bo'lgan, o'zi mana shu sohani o'rganib, zapusklarni o'rganib, boshqa bitta mutaxassisi kurslarini qilmoqchi bo'lgan insonlarga ham bu produktimiz to'g'ri keladi. Va nimaga bu mentorlik qilingan va bu mentorlik qanchalik effektivniy degan savoliga men birinchi o'rin natijalar, ya'ni misol uchun hozirgi natijalarni ham ko'rsataman. Yuzlab insonlar zapusklarni amalga oshirishadi. Bozorda juda ko'plab yangi kurslar, yangi produktlar, o'sha umumiy hisoblagan bilmayman 30 ming, 40 mingdan ortiq insonlar ta'lim olishiga ozgina bo'lsa ham sababchi bo'lganmiz va albatta o'zimning natijalarim va o'quvchilarning natijalari bo'ladi. Bu produktni siz Adan Yagacha zapuskda qanaqa qilib produkt ishlab chiqish, qanaqa kazdevod qizish, lead magnet juda ham chuqur o'rganasiz va amaliyotga asoslangan bo'ladi. Misol uchun darslar boshladingiz, Kazdev modul bo'ladigan bo'lsa, sразу siz amaliyot qilasiz, uni ko'rsatasiz, kuratorlar tekshirib beradi. Yoki auditoriya olib kirish instrumentlari bor, hammasini real time'da zapusklarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Bizda misol uchun offline va onlayn formatdagi produktimiz bor. Offline formatda 70% odamlar zapusk mobaynida, produkt mobaynida o'zlarining produktlarini zapuskini qilishadi va 10 ming, 5 ming dollardan boshlab 200 ming, 300 ming dollargacha zapusklarni amalga oshirishadi. Men bu yerda sizga va'da bermayman, siz bu yerda millioner bo'lib ketasiz, bu yerda siz aniq qanchadir so'm ishlaysiz. Bu albatta o'zingizga bog'liq. Siz tushunib turibsiz, soha mutaxassisiz, bu oson ish emas. Tushunib turibsiz, bu yerda bundoq qilib pul topib bo'lmaydi. Lekin vaqt sarflaydigan bo'lsangiz, o'rganadigan bo'lsangiz, bu yaqin yillardagi, yaqin o'sha 10 yillardagi eng yaxshi nima deydi, biznes modellardan bittasi bilimni monetizatsiya qilish va shu orqali daromad qilish. Chunki bu yerda kengayish ehtimoli juda ham katta. Bu yerda misol uchun siz bitta produktni minglab odamga sotsangiz bo'ladi, 10 minglab odamga sotsangiz bo'ladi uzoq muddatda. Lekin qaysidir sohalarda buning imkoniyati yo'q. O'shaning uchun ham bu yaxshi model hisoblanadi va 30 ming, 100 minglab zapusk qilish bo'yicha ham instrumentlar beriladi, ketma-ketlikdagi shablonlar beriladi va bu produkt haqida o'zim gapirganimdan ko'ra o'quvchilarni кейslaridan ko'rib ko'proq baho bersangiz bo'ladi. Misol uchun mana bu yerda o'quvchilarni aynan 500 mingdan 1 million dollargacha yoki 1 million dollardan ortiqroq оборот, yillik оборот qiladigan o'quvchilarni ro'yxatini berganman. Misol uchun Asror Iskandarov, Risolat Umidovna, Nigora, Nosir, Gulora Muzaffarovna, Shohjahon, Behzod. Endi mana Shohjahon bilan Behzod bular qurilishda zapusk qilish, o'shaning uchun ham ularda 40 million dollar, 50 million dollarlar, ya'ni оборотlar bo'ladi. Qurilishda tabiiy u yerda pullar kattaroq aylanadi. Nodir Jalolov, Nodir aka bular ham o'qiganlar, katta оборот qiladilar. Komron Yo'ldoshev, Umirbek aka, Abdulboriy aka, misol uchun Abduazam, Gulruhoyim Yusupova dietologiya bo'yicha bozordagi eng katta zapusklarni amalga oshiradilar. Va shunaqa formatdagi yana yuzlab o'quvchilar bor. To'g'ri, hammasi 500 ming, 1 millionlab оборот qilishmaydi yiliga. Kimdirlar yiliga 100 ming оборот qiladi, kimdirlar 200 ming. Masha orqali hayotida katta o'zgarishlar bo'lgan. Shu orqali hayot o'zgargan, boshqalarning ham hayotlarini o'zgartirishga hissa qo'shyapti.
oldindan aytaman, narxi arzon emas. Chunki produktda maksimal natijaga olib chiqish uchun hamma instrumentlarni qo'shganman. O'zim tarifidan kelib chiqib, produktda birga bir sazonlar, kuratorlar bilan nonushtalar, offlayn uchrashuvlar, onlayn zoomlar, kerak bo'lsa men bilan birga bir zoom bo'ladigan yoki offlayn uchrashuvlar bo'ladigan tariflar bor. Bu tariflarni kelib chiqadi. Va modullarga o'tamiz. Qanaqa modullar bor va nimalarni o'rganaman, qisqacha aytib ketaman va sizga agar to'g'ri keladigan bo'lsa, qiziq deb o'ylaydigan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi va albatta sizga maxsus narxlar bo'ladi. Birinchisi bu o'sha infobiznesga kirish, produkt ishlab chiqish, zapus texnologiyasi o'zi nima, ekspert vazifasi nima, prodyuser vazifasi nima va tabiiy savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. Men o'zim qila olamanmi? Men o'z ishim ko'p bo'lsa, aksariyat holatlarda ekspert qilish ehtimoli balandroq bo'ladi. Nimaga desa, siz o'zingiz mutaxassisligingizni bilasiz. Siz o'zingiz produkt ishlab chiqa olasiz, chunki soha ekspertisiz va progresslarni to'g'ri yo'lga qo'ysangiz, sotuv etaplarini yo'lga qo'ysangiz va kamida misol uchun demak, bitta yordamchi oladigan bo'lsangiz, yordamchiga qaysidir vazifalarni topshiradigan bo'lsangiz, o'zingiz qila olasiz. Ko'p ekspertlarga aslida prodyuser shart ham bo'lmaydi. Keyingisi strategiya ishlab chiqamiz. Bu ya'ni infoprodukt. Men kursimni qanaqa qilaman, kimlar uchun qilaman, qanaqa ketma-ketlikda, bozor analizi, raqobatchilar analizi, KazDev. Men sizlarga hozir KazDevni bilmay 2 minut, 3 minut gapirgan bo'lishim mumkin, lekin KazDev qanaqa o'tkazish kerak? KazDev kimlar bilan o'tkazish kerak? Xulosani qanaqa olish kerak? Qanaqa qilib uni tahlil qilish kerak? 1 soatgacha darsliklar bor. Ya'ni bu modullarning ichiga juda ham chuqur kiramiz. Umumiy olganda darslarning soni 50 tadan ortiq, Adan Yagacha hamma qismni ichiga olgan bo'ladi va amaliyotda qilishga asoslangan darslar bo'ladi. Bizda blogging modul bor. Ya'ni men ekspertman, men qanaqa blog yuritishim kerak, qanaqa Telegram yuritaman, qanaqa qilib stories yuritaman, qanaqa reels qilaman degan odamlar uchun stories yuritish, blog yuritish, kontent qilish hammasi bo'yicha darslar bor. Bu yerdan ham olib o'zingiz uchun bemalol blogingizni boshlasangiz bo'ladi. Va bu yerda ham qimmat texnologiya, qimmat aytaylik production sizga shart emas. Telefoningiz siz yetadi. Va bu yerda o'sha to'liq kirib chiqamiz. Komanda bo'yicha albatta darslar bor. Komanda boshqarish, komandaga kimlar kerak, minimal holatda kimlar kerak, maksimal holatda kimlar kerak. Masalan, bizning o'zimizdan hozir komandada taxminan 30 atrofida odam ishlaydi, hamma proyektlarimizni qo'shganda. Lekin siz uchun bu kerak emas. Siz uchun ko'p holatlarda bitta ikkita odam yetishi mumkin. O'shaning uchun ham agar siz komandani kattalashtirsangiz, keraksiz rasxodlarni qiladigan bo'lsangiz, oxirida minusga chiqib qolishi ham mumkin proyekt. O'shaning uchun buni strategik to'g'ri qaror qabul qilish kerak bo'ladi. O'shaning uchun ham biz komanda moduliga chuqur kiramiz. Va albatta trafik darsida misol uchun reels qilish bo'yicha alohida darslar, Nosir To'xtamurodov darslari, Asror Iskandarov darslari bor shaxsiy brend bo'yicha. Men o'zim darslarim juda ham misol uchun 90% darslar aslida o'zimniki. Influencer, blogerlardan trafik olib kirish, pulli yo'llar trafikda, bepul yo'llari hammasini ichiga juda ham doskонально to'xtalganmiz va hammasini qamrab olganmiz. Va Progress albatta. Progress moduli men eng yaxshi ko'radigan modullarimdan bittasi. Progress qanaqa qilish kerak, Telegramda qanaqa progress qilish kerak, Instagramda qanaqa progress qilish kerak, qanaqa sotish kerak, qaysi triggerlarni ishlatish kerak. Juda ham chuqur kiramiz. Taxminan 6 ta dars bor progress bo'yicha. Case studylarni qilib beramiz. Men o'zim misol uchun $150,000 zapus blogim orqali zapus qilganimni tahlili bor. Sizlarga tayyor. Men har bitta storiesimni razbor qilib berganman. Nima uchun bu stories qo'yildi, nima uchun bu stories qo'yildi. Sirazi o'zingizlarga olasizlar, ko'chirasizlar, moslaysizlar, amalga oshirsanglar bo'ladi. Lead magnet moduli bor. Ya'ni misol uchun sizlar ko'rayotgandek lead magnet tayyorlash, qanaqa lead magnetni bersa bo'ladi, texnik qismi qanaqa bo'ladi. Uni misol uchun texnik qismigacha biz o'rgatamiz. Va undan qanaqa qilib foyda olsa bo'ladi, qanaqa sotuvni amalga oshirsa bo'ladi, bularni ham albatta ko'rib chiqamiz. Va mini blog orqali sotuv qilish. Sizlarga aytayotgan narsam chuqurroq kiramiz. Har bitta etapiga birga bir sotuv qanaqa amalga oshiriladi, telefonda qanaqa sotilinadi, hammasini chuqur kirishni reja qilganmiz va darslar hammasi mavjud. Keyingi modulda sotuvga tayyorgarlik. Ya'ni biz qaysi platforma ishlatamiz? Platformalar bor, O'zbekistondagi oson platformalar. Shunda olasiz, hamma narsa texnik tayyor yoki Telegram bor. Qaysi instrument orqali sotuv qilamiz? Misol uchun o'zini band qilish, ochish, ya'ni bu onlayn ochsangiz ham bo'ladi. Nalogini to'laysiz, sotuv anaqalaysiz kurslaringizdan 1% dan misol uchun boshlang'ich etapida, keyinchalik bu sal oshadi. Hammasini qonuniy ishlash. Nimalar kerak bo'ladi sizga? Konversiyangizni oshirish uchun nima instrumentlar, sotuvni ko'paytirish uchun ham nima instrumentlar bor? Bularni o'rganamiz. Sotuv bo'limini qurish, webinar bo'yicha. Endi webinar
hozir boshlanishi kerak bo'lmaydi, lekin keyinchalik vebinar ishlatasiz. O'shaning uchun bu bo'yicha ham darslar bor, sotuv bo'yicha darslar bor, sotuv bo'limi yoki o'zingiz qanaqa sotishingiz kerak, juda ham chuqur kiramiz. Va kursni boshlash, produkt ishlab chiqish, produkt ichida nimalar bo'lishi kerak, darslarni qanaqa formatda berishimiz kerak, instrumentlar, materiallarni qanaqa beramiz, kurator qayerdan topamiz, kuratorga necha pul oylik beramiz, hammasi, ya'ni sizni miyangizda bo'lishi mumkin bo'lgan savollarni hammasiga xudo xolasa bu produktimizdan javob olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni A dan Yagacha hammasi ichiga kiritilgan. Nimaga? Chunki bizni praktikamiz. Bizni faqatgina o'rgatmaymiz. Bizni asosiy qismimiz zapusklar bilan shug'ullanamiz. Ya'ni o'sha sizlar keltirgandek ekspertlarning zapuskarini qilganman, boshim urilgan, qaysi joylarda xatolar bo'lgan va shularning xulosalaridan kelib chiqib, umumiy shu 3 yillik tajribadan kelib chiqib, sizlarga eng zo'r, eng muhim bo'lgan hamma instrumentlarni beraman. Nimaga men bu darajada ishonchli gapiryapman? Nimaga produktimni sizlarga aniq natijaga chiqishiga nima deydi, ishonyapman? Chunki bu 200 lab insonlarni boshidan o'tgan. 200 lab insonlar o'qib, 70-80% natijaga chiqqan, ular zapusklarni amalga oshirgan, hozirgacha zapusklarni amalga oshirishyapti. Sizlarga QR kod beramiz. Bizda alohida Telegram kanal bor. U yerda har bitta o'quvchini кейsi bor. Har bitta o'quvchini Instagram sahifasi ham bor. Bemalol kirib yozib so'rasangiz bo'ladi. Ya'ni rostdan qilganmisan, rostdan shunaqa pul ishlaganmisan, rostdan o'qiganmisan deb so'rasanglar bo'ladi. Va bu produkt ichida 100 ga yaqin materiallar, instrumentlar tayyor. Misol KazDevmi? KazDevni tayyor shablon savollari. Produktmi? Produktni tayyor shablonlari. AI bo'yicha instrumentlar bor. Ya'ni misol uchun sun'iy intellekt orqali qanaqa kontentlarni qilish, qanaqa sun'iy intellektdan to'g'ri foydalanish, to'g'ri o'sha yechim olish bo'yicha bu yerda darslarimiz bor. Menga o'xshagan bemalol produkt ishlab chiqish bo'yicha instrumentlarni olasiz, o'zingizga qo'llaysiz, bo'ldi, keyingi etapga o'tasiz. Kuratorlarni ham eng maksimalniy natija qilayotgan praktik insonlar olingan. Ya'ni kurator bu shunchaki qanaqadir o'qigan odam emas. Bu natija qilayotgan zapusk bilan shug'ullanadigan va sizga yechim bera oladigan insonlar kurator sifatida olingan va kuratorlar aksariyat holatlarda birga bir ham ishlashadi. Hamma savollarga yechim ola olasizlar va undan tashqari men bilan zoomlar bu tarifdan kelib chiqib qo'yiladi. Endi sizga to'liqroq ma'lumot, narxlari, qanaqa tariflar borligi, kim bilan bog'lanish kerak, to'lov turlari hammasi bo'yicha to'liq ma'lumot kerak bo'lsa yoki sizga bu produkt kerakmi yo'qmi? Shu bo'yicha ham ma'lumot kerak bo'lsa, chunki biz hammani olmaymiz. Bizda filtr bor. Qaysidir yo'nalishlarda ekspertlarni olmaymiz. Qaysidir holatlarda o'sha biz отказ berishimizga to'g'ri keladi. Shu bo'yicha savollar va o'sha o'qish niyati bo'lsa, bemalol mana shu quyidagi pastda havola qoldirib ketamiz. O'sha havola orqali ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Ro'yxatdan o'tsangiz bizni telefonda yoki o'sha Zoom formatida yoki men bilan yoki konsultantlar bilan sazvon belgilab, to'liq ma'lumotlarni olib, produktga yozilish yoki yozilmasligingiz mumkin. Bu o'zingiz qo'lingizda. Lekin ro'yxatdan o'tib qo'yadigan bo'lsangiz, aniq sizga bu foydali bo'ladi. Sizlarga va'da qilingan Asror Iskandarov bilan 2,5 milliardlik zapusk tahlilini olish uchun meni Instagram profilimda, o'sha Humoyun Sobirov profilida direktda 26 raqamini yuboring, sizga bu darsni yuborib qo'yamiz va to'liq darsdan bahramand bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.